Oydan da gozal va undan da gozal degan kompyuterimizni testini boshlaymiz. Akajonlar mana ko'rib turibsizlar, Cyberpunk qiyin-qiyin o'yinlardan boshlaymiz. Mana ko'rib turibsizlar, FPSlar akajonlarim 30 FPS, 30-35 atrofida FPS akalar. Hozir akajonlarim sizlarga nastroykasini ko'rsataman. Qanaqa qilib bunaqa FPS o'ynasalar ham bo'ladi. To'g'ri, men sizlarga video kartani ko'rsatganman, hozir video kartani ko'rsataman. Mana ko'rib turibsizlar, Threading nastroykada turibdi akajonlarim. Full HD emas, HD formatda edi. Mana ko'rib turibsizlar, HD ga ko'taramiz. HD da qanaqa FPS beradi? Hozir ko'ramiz akajonlarim. Oo! Vapshe 15 FPS akajonlarim. 15 FPS o'ynasa bo'ladi, o'ynasa bo'lmaydi akajonlarim. O'zlar baho beringlar. 15 FPS mana bunaqa yurib misiyalar o'tsa bo'ladi. No, ta-ta-ta-ta akajonlarim vapshe bo'lmaydi. Hozir buni sal nastroykasini tushirib ko'ramiz akajonlarim, shu FPS ko'tarilishi. Mana ko'rib turibsizlar, eng niskaga qo'ydik, full HD'da turibdi akajonlarim. Full HD da mana ko'rib turibsizlar 25 atrofida FPS akajonlarim. 25 FPS da yanada o'ynasa bo'ladimi, o'ynasa bo'lmaydimi? Bu savolga o'zlaring javob beringlar, chunki men polni kompyuterda test qilib sizlarga chiqarib berishim kerak. Qanaqa formatda bo'ldi akajonlarim? Video kartasi hali ham qiziqmi akajonlarim? Da slabiroq video karta turibdi. Hozirgi kunda slabiy olmasa bo'lmaydi. Qolganlari qimmat akajonlar. Mana ko'rib turibsizlar, GTA o'chin visoki nastroykada full HD da turibdi akajonlarim. Full HD da mana ko'rib turibsizlar, 60 stabilni 60 akajonlarim, pastga ham tushgan yo'q, tepaga ham chiqqan yo'q akajonlarim. Hozir mashinani minamiz, bir aylanib sizlarga hammasini ko'rsataman akajonlarim. Qanaqa video karta turibdi degan savol akajonlarim ancha qiynaytirgan bo'lsa, 1050 Ti akajonlarim Arctek firmasidan turibdi. Nimaga Arctek, nimaga Palit emas, Gigabyte emas, MSI emas, Asus emas akajonlarim? Ular vapshe patolog akajonlarim. Mana ko'rib turibsizlar, o'zi Bitcoin vapshe patolog bo'lib, hamma narsalar, hamma narsa qimmat bo'yapti, hamma narsa qimmat degan akajonlar. Men nimani nazar tutyapman? Конечно, video kartani akajonlar, chunki Bitcoinda video karta orqali qaziladi. Buni hamma bilsa kerak. Shuning uchun video kartalar qimmat, patolog bo'lib akajonlar, patologni buzib tomga ham chiqib ketgan akajonlarim. Mana shunaqa bo'yapti. Vapshe ujasni hozir, agar mabodo hozir kompyuter vapshe zarur bo'lsa akajonlarim, kompyuter terganlaring yaxshi. Agar sizlarga jasi zarur bo'lib, bir faqat o'yin uchun bo'layotgan bo'lsa, hozircha men maslahat beraman. Agar maslahat, agar sizlarga umuman vapshe zarur bo'lsa, xuddi mandaqa parametrda akajonlarim, hamma narsasini cho'tga qilib turib, faqat video kartani sal qaroroq olsalaring bo'ladi. Qachonki video kartalar tushib akajonlarim bir yaxshiroq narxga kelganda, o'shanda o'zlaring bir cho'ntaklaringga yarasha video karta olib qo'yib, bemalol vapshe pushka qilib yasasalaring bo'ladi. Ungacha akajonlarim mana shunaqa holat, o'zlaring ko'rib turibsizlar. Men esa testimizni davom ettiraman. Mana ko'rib turibsizlar, hamma yoqda urib pachag'ini chiqarib akajonlarim. Mana bu xotinim yorib-yorib semirib ketgan ekan. Ursa ham chiqmayapti, ko'ryapsizlarmi akajonlarim? Franklin akamiz ham akajonlarim har videoda o'zini ko'rsatib akajonlarim hammasini urib pachag'ini chiqarib o'zini qaruvchi kuchini ko'rsatar ekan. O, militsiyalar ham yetib ketdi bir pastada. Bu yoqqa dang etib qoqamiz akajonlarim. Yo'q, baqaga baqaga cho'tib manga ot deymisan? O, akajonlarim tugadi. Film tugadi akajonlarim. Endi keyingi o'yinga o'tamiz. Keyingi o'yinimiz akajonlarim Wedgemark 3. Mana ko'rib turibsizlar, srednyi, visoki, niski nastroykada akajonlarim. Qanaqadir siglajniyalarni o'chirib, keraksiz narsalarni o'chirib tashlaganman. Agar ko'rmagan bo'lsalar, orqaga qaytarib ko'rib olishlar mumkin. Mana ko'rib turibsizlar akajonlarim, 50 atrofida FPS akajonlarim, chotta. Bu shu Cyberpunkni chiqargan odamlar chiqargan CD Projekt. Agar kim bilmasa, bu o'yinda CD Projekt shu Cyberpunk chiqargan odamlar chiqargan. Xullas, mana ko'rib turibsizlar, drakadan boshlaymiz akajonlarim. Draka boshlangan paytida mana 40 qacha tushyapti, 40 qacha tushalmayapti, lekin 45 atrofida. Xullas, graduslar vashi chotki. Qaranglar akajonlarim, protsessorlar ishlanish bo'yicha vashi 50% gacha borgan yo'q akajonlarim, lekin video karta 1050 Ti akajonlarim 4 GB lik 100% gacha taqalib turibdi. Bu degan akajonlarim, sizlar agar bu Wedgemark'da o'ynamoqchi bo'lsalaring, bilib olinglarki, 1050 Ti da o'ynasalaring mana shunaqa FPS beradi, mana shunaqa konfiguratsiyada. Agar mobodo undan ham kuchliroq FPS, kattaroq FPS xohlaydigan bo'lsalaring akajonlarim, video kartani kuchlirog'ini qo'yish kerak degani bu 100%. Hamma narsalar chotka akajonlarim, operativkadan 6 GB atrofida ishlanyapti akajonlarim, bemalol vashi qotmasdan xohlagan ishlaringda, xohlagan missiyalaringda o'tishlaring mumkin bu Wedgemark 3 akajonlarim. Xullas, shunaqa gaplar.
Yakalar bo'yin qolib ketmasin, to'g'rimi? Full HD'da sireyni nastroykada nastroykani surib to'g'ajonlarim. Bosamiz, gazini bosib, mana ko'rib turibsizlar, 30 atrofida qaysi joylarda vaqti FPS tushib, o'g'ajonlarni qotadigan joylari bor. Chunki bu o'yin Mafia Remake eng oxirgi seriyasi Mafiyani o'g'ajonlarim, agar kim o'tgan bo'lsa, shu Mafiyani yoki o'ynayotgan bo'lsa, hozirgacha o'g'ajonlar laklardan bosib, kommentariyda yozib qoldilar, shu men Mafiyani o'tayapman, bratan, deb qoldirsalar, men o'zim tushib olaman o'g'ajonlarim. Shu men dalnishim yana test Mafiyada davom etaman. Xullas, mana ko'rib turibsizlar, 30 atrofida FPS, da 30 emas, 33 ekan o'g'ajonlarim, 32, 33 atrofida. Xullas, 30 FPSda o'ynasa bo'ladi, o'g'ajonlarim o'ynasa bo'lmaydimi? O'zlaring baho beringlar. Chunki men aytganimdek o'g'ajonlarim, shu kompyuterda men sizlarga test qilib, realni hamma narsani yashirmasdan ko'rsatib chiqarib berishim kerak o'g'ajonlarim. Nastroykaga kiramiz o'g'ajonlarim, visokiy nastroykaga ko'taramiz. Visokiy nastroykaga ko'targanimizda mana ko'rib turibsizlar o'g'ajonlarim, usha-usha FPS o'g'ajonlarim, vaqti hech narsa o'zgargani yo'q. Full HD'da visokiy nastroykada o'g'ajonlarim 30 FPSda yorib-yoraman degan nastroykada o'ynasalar ham bo'ladi bemalol. Nu, qaysi joylarda qochish mumkin o'g'ajonlarim, parod qilib qo'yadi. Endi bu joylarga sal bitta ko'zni qisib tura olasizlar, chunki ko'rib turibsizlar, video kartalar vaqti patolog bo'lib, короче, shunaqa bo'yotibdi o'g'ajonlarim. Vaqti ujasni, hamma ujasi. Haliga ujas kinolar ko'rishlar shart emas. Ujas kino ko'rmoqchi bo'lsalar, magazinga borsalar o'g'ajonlarim, o'zlar ujas kino ko'rsatib berishadi, tekinga o'g'ajonlarim. Xullas, shunaqa gaplar. Mafiyani mana shunaqa nastroykada, mana shunaqa FPSda mazza qilib o'tib, missiyalarni vaqtiyani qitirsizlar bo'ladi o'g'ajonlarim. Endi keyingi o'yinga o'tamiz. Keyingi o'yinimiz o'g'ajonlarim Red Dead Redemption 2 o'g'ajonlarim, Sredni nastroykada o'g'ajonlarim, full HD'da turibdi o'g'ajonlarim. Xullas, o'g'ajonlarim, har doim mana shunaqa ssenadan boshlayman. Bu nima desalar o'g'ajonlarim, mincha har doim bitta narsa qaytariladi desalar o'g'ajonlarim, bu o'yinda o'zini testvi rejim o'g'ajonlarim. Testvi rejimda sizlar grafikaga kirasizlar, nastroykaga, grafikaga bosib turib, o'sha tepasida test proizvodichilnosti bor o'g'ajonlarim. Mana shu test proizvodichilnosti bitta bo'lsalaring, mana shuna qilib o'zlaringda kompyuterlaringda test qilsalar ham bo'ladi. Mana shuna test qilgan paytimda o'g'ajonlarim, mana ko'rib turibsizlar, 30 atrofida, 30 40 atrofida ekan o'g'ajonlarim, uzr, adashdim. 30 40 atrofida FPS o'g'ajonlarim, i5 10600K 1050 Ti bilan o'g'ajonlar, mana shunaqa FPSda o'ynasalar ham bo'ladi Red Dead Redemption o'g'ajonlarim. Dalnishim o'g'ajonlarim, men sizlarga har doim aytib o'taman, shu bu kompyuter upgrade uchun. Ertadan keyin bitta mana shu video kartani sotiladi o'g'ajonlarim, uniga vaqti kuchliroq bir adekvatni narxga o'g'ajonlarim pul bo'lganda video karta olib, video karta qo'yib vaqti pushka qilib yig'sa bo'ladi. To есть faqat video kartasi almashtiriladi xolos, demoqchiman. Mana ko'rib turibsizlar, video kartamiz 100% ga taqalib turibdi har doimgidek o'g'ajonlarim. Protsessorimiz bo'lsa 20, 40 Pashli 50 atr 50 gacha o'g'ajonlarim, 50 gacha ishlanyapti. Qolgan 50% bemalol bo'shayapti. Bu degani kuchliroq video karta qo'yib, vaqti pushka qilib yasatsa bo'ladi o'g'ajonlarim. Keyin operativkamiz bu yerda 16 turibdi. 16 3200 dan o'g'ajonlarim. O'g'ajonlarim, sizlarga CPU-z ko'rsatmayapman o'g'ajonlar. Hozir CPU-z ko'rsataman o'g'ajonlar. Mana shundaki CPU-z ko'rsataman. Qaroj o'g'ajonlar, mana ko'rib turibsizlar, CPU-z i5 10600K 6 yadr 12 poточный. Materialskiy platamiz Asrock Z490 son Pro Tour. Operativkamiz o'g'ajonlarim DDR4 16 GB o'g'ajonlarim 3200 chatsatadan ikkita turibdi o'g'ajonlarim. Ikkita 8. Mana ko'rib tursa 1050 Ti o'g'ajonlarim 4 GB'lik. Endi o'g'ajonlarim protsessorimizni har doimgidek test ko'ramiz o'g'ajonlar. Mana testda natijalar o'g'ajonlarim. Endi o'g'ajonlarim keyingi o'yinga o'tamiz o'g'ajonlarim. Keyingi o'yinimiz Metro Exodus o'g'ajonlar. Mana ko'rib tursizlar full HD'da ultra nastroykada turibdi o'g'ajonlarim. Ultra nastroykada 4 GB'lik video karta bilan o'zsalayim bo'ladi. Har doimgidek o'g'ajonlar 4 GB'li video kartamiz bu safar 99-98% ga taqalib turibdi o'g'ajonlarim, lekin protsessorimiz 50 atrofida ishlanyapti. Har bitta yadrini ko'rib turibsizlar, har bitta yadrini CPU 1, CPU 2, CPU 3 deb chiqarib qo'yilgan. Bu degani 1-chi yadr, 2-chi yadr, 3-chi yadr, 4-chi yadr, 6-dan keyin patoklar boshlanadi. 7-chi patok, 8-chi patok, 9-chi patok, shularda nechi foiz ishlanib turishi, qaysi yadr nechi gradus, polnisi ko'rib olsalar ham bo'ladi o'g'ajonlar. Mana ko'rib tursizlar, 50-60 atrofida gradus, lekin ishlanish bo'yicha 50 ga bormayapti o'g'ajonlar. O'g'ajonlar, men Metro Exodus o'tmaganman, hali hech qanaqa missiyalarini, shu xafa bo'lmaysizlar, shu har doim bitta ssena chiqarib sizlarga ko'rsatib o'raman, har bitta faqat mana shu joyda test qilaman o'g'ajonlarim. Chunki boshqa joylar o'g'ajonlarim podvalda yuradi, hali yerda tegida 10 FPS vaqti balat bo'ladi o'g'ajonlarim. Agar hozir men sizlarga podvalni ko'rsatsam, o'g'ajonlarim pashti 60-70 FPSda podvalda yuradi. To есть yerda tegida. O'zi metro hali tunnel yer tegdi, mana shunaqa bo'ladi.
mana ko'rib tursiz, tashqaridagi joylar 50 60 atrofida FPS. Mazza qilib qotmasdan o'ynasalar ham bo'ladi, bemalol. Xohlagan narsalarni qila bana. Men bularga har doim otaman, cho'ta o'ylmaydi mashinalar. Xullas shunaqa gaplar. Agar kim metro egzodusi o'tgan bo'lsa yoki o'tib turgan bo'lsa, cho'ta men bilib olay, dalnechim test qilsam bo'ladimi, bo'lmaydimi? Sizlar layklarni bosib o'g'il joylarni obvezatni, podpisatsiya qilib o'g'il joylarni, kommentariyaga metro egzodusi o'ynayman yoki test qiling deb yozib qoldiringlar o'g'il. King o'yinga o'tamiz o'g'il joylarim. King o'yinimiz Horizon Zero Dawn o'g'il full HD o'g'il joylarim. Средний высокий настройкада turibdi o'g'il joylarim. Testuy rejimda bunda ham bor o'g'il joylarim. Testuy rejimda o'zlayn qilmoqchi bo'lsalar endi o'zlayn kompyuterlayn o'g'il joylarim. Testuy rejimda qo'yib, sizlar ham o'zlayndan kompyuterdan test qilsalar ham bo'ladi. Mana shuna qilib test qilishni boshlasam o'g'il joylarim, mana ko'rib turibsizlar, 40 atrofida FPS beryapti o'g'il joylarim. Lekin qaysidir joylarda sal qotadi o'g'il joylarim. Chunki bu testuy rejim, bu test qiladi, polnusi nagruzkani qilib o'g'il joylarim, qanaqa joyda qanaqa FPSlarni polnusi ko'rsatib beradi. Mana ko'rdinglar 29 ga tushdi, endi 40 ga chiqib qoldi o'g'il joylarim. Shunaqa atrofida FPS beradi. Xullas mana ko'rib turibsizlar, bunda bashi 100 ga taqalib 100 105 110 ga o'tib ketmoqchi, lekin o'tib keta olmaydi, chunki ograничение bor. Video kartada shunaqa 100% ga taqalib turibdi. Ishlash bo'yicha o'g'il joylarim, protsessorimiz bemalol ishlanyapti o'g'il joylarim, har doimgidek. Graduslar ham vashi chotgi. Mana bu to'g'ri joylarim polni testvi dannilarda ko'rib olishlar mumkin. Nima qancha qanaqa FPS bo'ldi o'g'il joylarim. Endi keyingi o'yinga o'tamiz, keyingi o'yinimiz CS:GO o'g'il joylarim. Mana bu yerda kod teramiz, plus graf to'g'ri joylarim, shu FPSimiz chiqishi uchun o'g'il joylarim. Mana ko'rib turibsizlar, pistoletni oldida mana bu yerda pastda o'ng tarafda pastda o'g'il joylarim FPS ko'rsatib turibdi. Xullas o'g'il joylarim, qo'ldan kelgancha men test qildim o'g'il joylarim. Agar mobodo sizlarga yoqgan bo'lsa, like bo'lsa, yoqmagan bo'lsa ham like bo'lsa o'g'il joylarim. Bu kompyuter o'zimizda podpeshigimizga terildi o'g'il joylarim. Bular bilan sizlar bo'modi bog'lamoqchi bo'lsalaring, kompyuter qanaqa terildi, qanaqa bo'ldi o'g'il joylarim, polnusi, pul-mul hammasi haqida so'ramoqchi bo'lsalaring o'g'il joylarim, Telegram grupamiz bor, Telegram grupamizga kirib podpesatsiya qo'yinglar. O'sha yerda Humoyun degan bitta brat bor. Gruppaga qarachi yozsalaring o'g'il joylarim, Humoyun aka javob beradi o'g'il joylarim. Lichkada o'zlaridan nima haqida so'ramoqchi bo'lsalaring, shu kompyuter haqida so'rashlaring mumkin o'g'il joylarim. Xullas shunaqa gaplar qo'ldan kelgancha sizlarga test qildim. Ko'jonlarim, like bo'lsinglar, podpisatsiya qilinglar o'g'ijonlarim. Bu videoni akalaringga, ukalaringga, o'rtoqlaringga o'g'ijonlarim, kompyuterda sevetirgan do'stlaringga o'g'ijonlarim tarqalib chiqinglar. Sizlardan od dushi pobratski xursand bo'laman. Qo'ldan kelgancha test qildim o'g'ijonlarim, o'zlaring baho beringlar. Keyingi videolarda ko'rishganda ko'rishguncha o'g'ijonlarim, agar men bilan realni gaplashmoqchi bo'lsalaring, Telegramda yozsalar o'g'ijonlarim, od dushi gaplashib, maslahatlarni berib o'g'ijonlarim, sizlarga yordam berib olaman kompyuter sohasida. Agar mobodo kompyuter termoqchi bo'lsalar o'g'ijonlar, kanishni Telegramdan yozinglar o'g'ijonlar. Sizlar bilan esa akalar kanali bo'ldi o'g'ijonlarim, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishganda ko'rishguncha o'g'ijonlarim, mandaqil bitta pichoq bosib tugatamiz o'g'ijonlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.